Aziz muxlislar, mana. Haliyam 2 yil, 2 yil, 3 yil yurgan ko'cham. Bular. Mana ko'cha tomondan kelsanglar ham bo'ladi. Mana Sagdi tomon. Sagdida shunday kelgansa, bemalol yuraverasiz. Aziz muxlislar. 2 yil, 3 yil mana shunday shogirdlikka tushganman ustozimga. Akbar akaga, Akbarxon akamga, Jon akaga baraka topsinlar. Ikkita ustozim qo'llab-quvvatladi. Alloh rozi bo'lsin ustozlarimdan. Chin dildan rahmat aytaman-da. Bo'lmasa lo'q bo'lib yuray ichimda. Ustozlarni ko'rmay. Mana bemalol yuribmiz. Sagdi ko'chalarni tomosha qilib, elam. 3 yil oldin Sparkni ko'rdim. Hozirgacha ko'raman. Aziz muxlislar, kutib qolinglar. Tez orada.